Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va bizning muntazam kuzatib olayotgan chorva va hayvon va YouTube ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtek sinovlariga har doimgidek Xurshidbek akam xonadonlarida biz. Ko'rib tursa Xurshidbek akamga qo'zlardan yetib kelibdi, qo'ziqo'ch hollardan, gullardan. Faqatlar langlarni bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida obuna bo'lib qo'yishni unutmasanglar. Men sizlarga mana shu qo'ylar to'g'risida ochiqroq videosimga chiqarish kerak qilaman. Ve bugün mana shu qo'ylar to'g'risida sizlarga ochiq videosimga tayyorlash kerak qilyapman. Bo'lmasa sizlar ko'p kutmagan holatda men o'z videosim ekan boshlayman. Xurshidbek aka, mana shu qo'ylar ma'lumotlar olib beraman. Xurshidbek aka, soni nechta aka? Soni 8 ta soni. Soni 8 dona. Hammasi qo'chqorcha bularda. Hammasi qo'chqor. Do'stlar, 8 dona ekan soni, ularda hammasini qo'chqorcha ekan, lekin qo'zli juna aka bular hammasi hozir. Yo, bular Qozon mashinalar. Jo, 2.5 oylik qozlar mashinalar. Lekin nihoyat mashina sifati nihoyat chiroyli ekan mashinalar ki. Mashinalar mana 3 oy mashinalar. Bo'lsa mashina 4 oylikka borgan mashinalar. Mana 2 oy mashinalar 4 oylikka borgan. İşte bularning turi kattaroq. Ammo mana ular yaxshi go'zal. Bular aka. Mana. Mashinalar lekin mashinasining sifati nihoyat go'zal ekan birdan o'ylaganki. Sifatlari O bulardı. Ertak kozuları. Ertak. Aka hozir bulardı. Yoshi necha oyli, necha oyli geçe hozir bu yerda? Oldi 3.5 oyli. Oldi 3.5 oyli. Ketasi 2 oy, 2.5 oyli tasha mashinalar. Oltitasi bir xil yosh mashinalar. Qash kozlar, qash kozlar. Lekin sifatlari nihoyatda go'zal. Bu yer qaylar qaytlar qo'zsaki bular? Qayerdan olib kelgansiz bularni? Bular asha nima tomon? Yazavon tomonni qo'zsi. O'zimiz mesni qo'zlari. Lekin o'zimiz mesni qo'zlar, lekin sifatlari go'zal, chiroyli. Ularni ham butun hammasini. Hammasini qulog'i butun. Bo'ldi. Aka, mana shu bir dona nechta qilib beramiz aka? Shu bir dona sorini. Sorini? Ha. Lekin sifat chiroyli ekan, nihoyatda mashinaki. O'zini olsa 1.400 ga beraman. O'zini yakka olasizlar. Lekin sifati hammasiga qaraganda go'zal ekan. O'zimga ham yoqdi. Mana. Bularni ishqbozlar bo'lsa, akam nomonidan apisaniga qoldiraman. Bemalol telefon qilib bog'lansalaring bo'laveradi. Bular qo'zlarni qanaqalardan zarur bo'lsa, bemalol so'ralasizlar. Sizlarga qo'chqor, sog'liq, bolali, egizak, xohlagan turdagi qo'ylaringdan muammo bo'lsa, sizlarga olib keveradilar. Buna qo'ylarga serob keladi. Bemalol o'ylanmasdan telefon qilsalaring bo'laveradi. Xo'p, bularni hozir yoshlarini aytdik. Bular yemichi nima deymiz, Xurshidbek aka? Yemichi zo'r aka, bedari shunaqa urushyapti qo'zlar. Hozir bedari, hozir bu qo'zlar ekan, endi qo'ymasa ekan, qo'chqorlar ekan. Ularga nima bersa yaxshi Xurshidbek aka hozir. Ularga asiz ichsa beda beradi, somon terdi. Tushlik ham zarur emas ularga. Tushlik ham zarur emas. Beda yo'q, somon terdi aka. Beda, somon terdi. Ko'proq beda yaxshi bilan. Ko'proq rivojlantirgan aka. Ularga beda bersalaring yaxshiroq ekan. Akam o'zlarini maslahat chunki akam hozir Bular boqdilar, yunasman. Ko'r, aka bular dori ko'llari nima bo'lgan Xurshidbek aka? Bular yo'q, dori zarur emas hozir. Ko'llari hozir zarur. Sigara tozata bilardi. Hali aka. Ha, sigara toza haligacha, hali o'lib ketmagan. Bo'ldi. Xurshidbek aka, bularni narxini kelishtirib, hammasini bir joyga olib kelish qozoni necha bilan beramiz aka? Hammasini bir joyga olsa 13.5 dan qilib beraman. 13.5 dan. Ha, 1.350 mingdan. 1.350. Aka, qanchadan o'tib beramiz? O'zi bitta odam olayotgan qo'yganda hozir soni ozgina ekan. Masalan, 30 ta qitvas ekan. Kechada o't beraylik, hammasini bitta odam olsin aka buni ham kelishtirib. Telefon qilishaversin, kelishamiz. Telefon qilsa o't berasiz. Aktivcha o't beramiz, mayli. Yo'qcha ko'p bo'lsa chipcha o't beraman. Bo'ldi. O'zlarni sorti yaxshida, sorti zo'r ekan. O'zlarni vaqtcha. Sort chiroyli. Bular dastlabki qaygacha qilib beramiz Xurshidbek aka? Dastlabki vodiy bo'ylab qilib beraman. Vodiy bo'ylab qilib beramiz. Bo'ldi. Do'stlar, buni dastlabkilari Andijon, Farg'ona, Namangan bo'ylab bemalol bor ekan. O'ylanmasdan telefon qilsalaring bo'laveradi. Sizlarga kelishtirib, siz ketgan ahlarda qilib qilaveradilar. Faqatgina sog'lig'ingizdan telefon qilyapmiz aka deb bir qator ogohlantirib, so'ralasizlarni sizlarga kelishtirib qilaveradilar. Bularda endi masalan bo'yiga ishqbozlar bo'lsa, endi bo'ldi so'rasalaring, bo'ylarini ham o'lchab, sizga tashlab beraveradilar ishqbozlari bo'lsa. Sezonda ham 1.5 million sotilgan. Bularda? Ha, rash pullar, sorilar. Sorilar, lekin sifat chiroyli. Narxlarni eshitdilaring, bemalol telefon qilib bo'lmasa, shunaqa qo'ylardan zarur bo'lsa, aloqaga qo'lasiz sizlarga xohlagan turdagi qo'ylarni harakat qo'ylarni topishga. Bemalol telefon qilasizlar. Sizlar bilan sog'lig'ingiz bo'lsin har doimgidek. Bugungi kunlar xayrli barakotli bo'lsin. Juma kunida boshlagan ishlaring salomat bo'linglar. Sog' salomat bo'linglar. Bugungi kunlar xayrli bo'lsin. Sizlar bilan har doimgidek sog'lig'ingiz bo'lsin.